Assalomu alaykum YouTube'umuz a'zolari, do'stlar. Xo'p, mana elektrikli mototsiklimizni kreditga, xudo xolasa, Sirdaryo viloyatiga chiqarib yuboryapmiz, pochta qilyapmiz, do'stlar. Xo'p, bu to'g'risida tushuncha beradigan bo'lsam, kreditga olish qoidasi. Mahallada yashab turgan hokim yordamchisiga borasizlar, o'zlaringiz mahallalaringizga kirib, kredit olmoqchiman deysizlar. Arza kiritib tavsiyanoma beradi sizlarga. Undan keyin yagona darchaga borib parol kulch berasizlar. Shartnoma qilib do'stlar yetkazib beramiz. Xo'p, endi mototsiklimiz to'g'risida ozgina tushuncha bersam do'stlar. 1 tonnalik mototsiklimiz Jimbo. Yuk ko'tarish vazni 1 tonna do'stlar. Xo'sh. 52 lik akkumulyator. Bemalol mana ko'tarib qo'yilsa bo'laveradi. 1,5 mingtalik miya, 1,5 ming оборот. Shu holatda do'stlar. O'rtasiga akkumulyator yana 5 ta qo'shib, shit, cheres shit qo'shsa bo'ladi do'stlar. Ko'proq yaradi. Ko'proq qochib boradi-da, shit qo'shilsa. Yana bir qator ustimidirlar qo'shildi. Ha, bemalol. Ichki sharoitlari mana. Xo'sh. Juda ham sekin. Juda ham sekin do'stlar. Xo'p, oynalari qo'lda mana tushirib chiqarasiz. Xo'sh. Mana bu yerda panijniklarimiz bor, panijni povishenalarimiz bor do'stlar. Xo'sh. Avtomat karavka. Gaz. Mana tormoz do'stlar. Xo'p. Ichki sharoiti mana. O'sha ko'rsatayotganimizdek ventilyatorli. Sovutgichlari, lyuklarimiz tepaga ochiladi mana do'stlar. Xo'sh. Kalit ochganda mana bu yerda akkumulyatorimiz ko'rsatib turadi, foizi qancha borligini. Yurish yo'limizda. Xo'p. Oldi tomonga skorimizni oldi tomonga qo'yganingizda gazni bossangiz xolos yuradi, qimirlaydi mana. Gazni bossa bo'ldi. Orqa tomoniga do'stlar, mana bu yoqda monitorimiz bor. O'sha orqa tomonni ko'rsatib turadigan mana o'ynatib aylantirsa bo'ladi do'stlar. Mana orqa tomonni ko'rsatdim. Bir kishi bemalol o'tirsa bo'ladi yonida. Aloqadamiz do'stlar, xizmatdamiz. Xudo xolasa mana to'ralik akamizga mototsiklni berib yuboryapmiz. Har doim bunday pochtada. Jizzax Global Moto Salon.